Ben Saparbayeva Gulbahar Ajibayevna 62 yoshdaman. Qoraqalpog'iston viloyati Qo'ng'irot shahrida tug'ilib o'sganman. O'zim shifokor bo'lib ishlayman. Mana shu kasallikning alomatlarini, ko'krak saratoni alomatlarini o'zimda yanvar oylarida sezgandan keyin fevral oyida Toshkent shahriga o'zimizda Qo'ng'irotda MSKTga tushgandim. MSKTga tushgan paytda menga onkologiyadan podozreniya bor, Nukus shahriga borib ko'rining, mammologga uchrang degandan keyin men yo'q, mammologga Toshkent shahriga borib, Toshkentga ko'rinaman deb bilet olib kelganman. Toshkent shahrida o'zim bir shifokor bo'lgandan keyin shifokorlardan so'rab surishtirdim. Bu yerda eng qo'li gul, yaxshi tajribali onkomammolog xirurg Nariman Ramizovich borligini eshitdim. Keyin o'zlarining oldiga keldim. Nariman Ramizovich o'zlari birinchi ko'rib meni qabullab oldilar. Ko'rgandan keyin meni qo'rqmang, hech narsa qilmaydi. MSKda bu hammasi degani emas. Siz bu yerga kelib yana tekshirishdan o'ting, o'zida qildiring, mammografiya qildiring, keyin biopsiya qilish kerak bo'lsa biopsiya qilamiz deb meni dalda berdi menga. Данная пациентка обратилась в нашу клинику, где было проведено комплексное обследование, начиная маммографии, ультразвуковой, биопсионной. Подтвердился диагноз рак молочной железы, люминальный тип А. Onkologiya aniqlangandan keyin biopsiya qilmasa bo'lmaydi dedi. Biopsiya qildirdik. Biopsiyaning natijalari aniq ko'krak saratoni borligini, boshlang'ich bosqichda ekanligini aniqladi. O'shandan keyin Nariman Ramizovichga yana bordim. U kishi menda ximiya olish kerak emas, luchevой terapiya olish kerak emas, gormonozavисимый, mening yoshimga taalluqli gormonozavисимый bo'lganligi uchun tabletka ichib yurasiz. 1-2 oy tabletka iching, 2 oydan keyin lekin baribir yoshingiz 60 yoshdan katta bo'lgandan keyin operatsiya qilib oldirish kerak deb menga rekomendatsiya berdi. O'shandan keyin Qoraqalpog'istonga yana qaytib ishimda yurdim. 2 oy tabletka yegandan keyin may oylarining boshlarida Nariman Ramizovning o'zlariga keldim. Mana shu Women's Life klinikasi yangi ochilgan payt ekan, mana shu klinikada 5-may kuni shu yil operatsiya bo'ldim. Mana ko'rgan Nariman Ramizovichning o'zlari, shogirdlari Munajat Muradovna, reanimatolog Abdumo'min Anvarovich, hamshira Malahatlar ko'rib operatsiya qildi. Operatsiyadan keyin mana shu klinikada 5 kun yotdim. 5 kun davomida administratsiya tarafidan hamshiralar, bosh hamshiralar, kichik xizmat, tibbiyot xodimlari hammasi meni ochiq ko'ngil bilan yordam ko'rsatishdi. Hech mening o'zim kasal ekanligimni shu klinikada unutdim. Yaxshi xabarlashdi. 5 kun degandan keyin mana shu klinikadan yaxshi bo'lib chiqdim. Hozirgi vaqtda menga ahvolim yaxshi. Ishdaman, ish faoliyatimni yana shifokor bo'lib ishlayapman. В предоперационном периоде она получила гормональную терапию, после чего мы провели успешно радикальную операцию, получили благоприятную гистологическую верификацию этого заболевания, которая нам говорит о том, что данная пациентка находится сейчас в группе полного выздоровления. Men yoshim 60 yoshdan keyin bo'lgandan keyin mana shu kasalning boshlang'ich bosqichida o'zim sezib, mana shu kelib operatsiya bo'lib vaqtida davolanganim uchun hozir shu ahvolda yaxshi yuribman. Shuning uchun men har bir ayolga aytardim, 35-40 yoshdan keyin har bir ayol yiliga 1 marta mammografiyadan o'zidan tekshirib, mammologdan ko'rikdan o'tib turishi kerak. Sababi hamma ayollar o'zlariga bee'tibor bo'lib, og'ir ahvolda bosqichlarini o'tirib, davolash qiyin bo'lgan bosqichda kelishadi. Shuning uchun hammadan iltimos shu ayollardan yiliga 1 marta ko'rikdan o'tib. Men sizlarga mana Women's Life klinikasini tavsiya qilaman. Bu yerda hamma sharoitlar, shifokorlari, administratsiyasi, xodimlarining hammasi yaxshi yordam beradi degan umiddaman.